Фобиялар бу ўта кучли, асоссиз ва мантиқсиз қўрқув ҳисобланади. Бу оддий кундалик фаолиятдаги қўрқув эмас. Бундай вазиятда инсонлар жуда ҳам vahimaga bezovtalikka tushishadi kundalik qo'rquvdan farqli jihatlari turlicha hisoblanadi birinchi navbatda aytib o'tganimizdek bu kundalik qo'rquv emas ya'ni siz kundalik hayotda ham turli xil obyektlardan yoki bo'lmasa voqea hodisalardan yoki bo'lmasa predmetlardan qo'rqishingiz mumkin ammo fobiya bundan farq qiladi aytaylik bu vaziyatda turli xil predmetlar voqea hodisalar va vaziyatlarga nisbatan insonda haddan ziyod vahimali qo'rquv paydo bo'ladi hattoki bu predmetlar yoki voqea hodisalar sodir bo'lmagan vaziyatda ham ular haqida o'ylash ham insonlarda qo'rquv yuzaga kelishiga olib kelishi, kelishi mumkin bunday insonlar ya'ni fobiya mavjud bo'lgan insonlar qo'rquvdan ya'ni ular bilan yuzlashmaslikka umuman ularni oldinga yaqinlashmaslikka harakat qilishadi qo'rquvdan qochishga qattiq harakat qiladi shu sababli ham qo'limdan kelmaydi yaxshisi undan uzoqroqqa qochaman degan ishonchsiz fikrlarni bildirishadi bunday vaziyatda insonda nafaqat jamiyatdan ajralish hissi balki o'ziga nisbatan hurmat va ishonch hislari ham yo'qolishni boshlaydi va undan tashqari yana bir holat bu bunday fikrlarning jamlanmasi natijasida kundalik faoliyatda ham boshqa misol bilan ko'rishimiz mumkin aytaylik siz do'stlaringiz bilan birgalikda ochiq maydonda dam olishga bormoqchisiz aytaylik tog' yonbag'riga birgalikda bormoqchisiz kempingda tungi suhbatni maroqli o'tkazmoqchisiz va bilasizki tunda yoqilgan chiroqlarga turli xil kapalaklar tungi kapalaklar kelishni boshlaydi va ko'pchilik aynan mana shu kapalaklardan qo'rqadi lekin oddiy qo'rquv bo'lsa siz ushbu kapalaklardan qo'rqqaningiz sababli kempingga borishni inkor qilolmaysiz ya'ni kapalaklar sizga kempingdan qolishingizga to'sqinlik qilolmaydi lekin aynan mana shu kapalaklarga nisbatan fobiyasi mavjud bo'lgan insonlar aynan mana shu kapalaklardan juda juda qo'rqishlarini kuzatishimiz mumkin aynan a, bu qo'rquv turi mod bu, fobiya deb nomlanadi bu keng tarqalgan fobiya turlariga kirmaydi juda ham hattoki top o'ntalikka ham kirmaydi ulardan eng keng tarqalgani bu qondan qo'rqish ya'ni gemofobiya hisoblanadi gemofobiyada nafaqat uh, qonni o'zidan balki qon bilan bog'liq bo'lgan turli xil muolaja va uh, jarayonlardan aytaylik inyeksiyadan ham qo'rqishi mumkin inson yoki bo'lmasa ilondan qo'rqish bu uh, afidiofobiya deb nomlanadi uh, yoki bo'lmasa uh, kuchuklardan qo'rqish mumkin bu kinofobiya deb nomlanadi kuchuk tishlashidan uni uh, ko'r danqo'rqish yuzaga kelishi mumkin yoki bo'lmasa yana bir keng tarqalgani bu o'rgimchaklardan qo'rqish bu araxnofobiya deb nomlanadi vaziyatlar yoki holatlarga nisbatan qo'rquv kur, turlarini ko'radigan bo'lsak ko'pincha insonlarda klastrofobiy uchrashini ko'rishimiz mumkin bu aynan yopiq obyektlar e, tor joylardan qo'rqish hissi hisoblanadi Uh, undan tashqari bunga misol qilib aynan liftni misol qilib keltirishimiz mumkin ko'pchilik insonlar aynan liftga kirishdan qo'rqishadi chunki u yer yopiq va tor bo'lgan uh, joy hisoblanadi va bunga qarama qarshi ravishda ochiq joylar va gavjum joylarda qo'rquv hissini paydo qiluvchi agrofobiya ham mavjud Uh, bu vaziyatda insonlar aynan gavjumlikdan uh, olomon ichidan chiqib ketolmaslikdan qo'rquv hissi paydo bo'ladi bunday insonlarda keyingi fobiya turi bu balandlikdan qo'rqish ya'ni balandlikdan tushib ketishdan qo'rqish bu akrofobiya deb nomlanadi va ba'zi bir insonlarda uchishdan qo'rquv hissi mavjud bu aerofobiya deb ham nomlanadi eva eng oxirgi keng tarqalgan turi bu tabiiy ofatlar aytaylik chaqmoq chaqishidan qo'rqish buni boshqacha nom bilan astrofobiya deb ham nomlashadi aynan mana shu fobiya turlaridan birini misolida biz hozir ko'rib chiqamiz aynan ulardan biri ya'ni astrofobiyai misolida ushbu vaziyatni tahlil qilamiz aytaylik astrofobiya mavjud bo'lgan insonda chaqmoq chaqmagan holatda ham aynan u haqida o'ylash ham insonda qo'rquv hissini paydo qiladi va bu vaziyatda nafaqat oddiy qo'rquv balki bu insonda turli xil baxtsiz hodisalarni ham hayolida tasavvur qilishni boshlaydi aytaylik chaqmoq chaqishdan o'lib qolish yoki bo'lmasa yordamsiz qolib ketish chaqmoq urishi kabi vaziyatlarni hayolida tasavvur qilishni boshlaydi va bu o'z navbatida nafaqat ruhiyatiga balki uning jismoniy fiziologik holatiga ham ta'sir qilishni boshlaydi bu vaziyatda bemorda terlash yurak tez urishi yurak tez urishi hamda mushaklardagi bo'shashishni yuzaga kelishini ko'rishimiz mumkin mushaklar bo'shashadi va o'z nazoratini yo'qotgan insonda hattoki og'ir holatlar ham yuzaga kelishi mumkin bo'ladi jazavaga tushadi vahima bosadi va qo'rquv yuzaga kelishini ko'rishimiz mumkin biz avvalo oddiy qo'rquv bilan fobiyani bir biridan farqlab olishimiz kerak bo'ladi bu vaziyatni keling biz araxnofobiya misolida ko'rib chiqamiz oddiy qo'rquvda qanday bo'ladi aytaylik bu yerga biz oddiy qo'rquvni oddiy qo'rquv bu yerga esa fobiyani misolida ko'rib chiqamiz fobiya aytaylik siz o'rgimchakdan qo'rqasiz bu ko'pchilikda mavjud ko'pchilik o'rgimchak chaqishdan qo'rqadi lekin hayvonot bog'iga borganingizda o'rgimchak bor bo'lgan qafasni ya'ni yopiq obyektni bemalol tomosha qilishingiz kuzatishingiz mumkin lekin agar uh, insonlarda araxnofobiya mavjud bo'lgan inson uh, hayvonot bog'iga borishni inkor qiladi ya'ni rad etadi chunki bu inson biladiki hayvonot bog'iga hayvonot bog'ida o'rgimchaklar bor va u o'rgimchakni hattoki ko'rishdan yopiq qafasda bo'lsa ham uni ko'rishdan qo'rqadi mana bu fobiya hisoblanadi ya'ni bu insonda uh, hayvonot bog'iga borishdan ham qo'rquv hissi mavjud bu oddiy qo'rquvdan uh, farqli jihati keling oddiy qo'rquv bilan fobiyani yana boshqa misollarda ham ko'rib chiqamiz aytaylik balandlikdan qo'rqasiz bu vaziyatda siz narvongacha ko'tarilganingizda yoki turli xil baland attraksionlarga chiqqaningizda sizda qo'rquv paydo bo'ladi lekin agar sizda fobiya mavjud bo'lsa siz narvonga ko'tarilishni ham xohlamaysiz va eng yaqin do'stingiz agar 30 qavatda o'z to'y marosimini uyushtirsa siz hattoki to'yga bormaslikni ham ma'qul ko'rasiz chunki siz balandlikdan qo'rqasiz yoki bo'lmasa yana bir boshqa misolni ko'rib chiqaylik aytaylik mana bu misolda sizda uchishda qo'rquv mavjud qanday qo'rquv ya'ni turbulent oqimga tushib qolish turli xil uh, noqulay vaziyatlarga tushib qolishdan menimcha ko'pchilik albatta qo'rqadi agar siz uchishga nisbatan fobiyangiz bo'lsa siz hattoki uh, ish joyingizda lavozimingiz oshadigan vaziyat bo'lgan taqdirda ham siz uh, uchishni rad qilasiz ya'ni sayohat uchish sayohatini rad qilishingiz mumkin bo'ladi albatta bunday vaziyat insonlarni ijtimoiy munosabatlarda kasbida kasbiy faoliyatida turli xil noqulayliklarni yuzaga keltirishi mumkin xo'sh demak biz siz bilan oddiy qo'rquvni fobiyadan farqini ko'rib chiqdik endi biz fobiyaga olib keluvchi sabablar bilan tanishib o'tamiz xo'sh qanday fobiyaga olib keluvchi sabablar mavjud afsuski fobiyaning asl kelib chiqishi noaniq hisoblanadi ammo ko'p holatlarda oilaviy anamnezda agar fobiya kuzatilgan bo'lsa u oilaning boshqa vakillarida ham fobiya yujudga kelish xavfi yuqori hisoblanadi ya'ni bu yerda xavf yuqori agar oilaviy anamnezda fobiya kuzatilgan bo'lsa yoki bo'lmasa baxtsiz hodisalar ya'ni inson hayoti davomida turli xil baxtsiz hodisalarni guvohi bo'lgan yoki turli xil baxtsiz hodisalarga tushgan vaziyatlar bo'lsa aytaylik bunga misol qilib bexosdan kuchuk tishlab olgan ya'ni qattiq kuchuk tishlab olganligi natijasida siz keyinchalik sizda kuchuklarga nisbatan kinofobiya paydo bo'lishi mumkin aslida bu kam uchraydigan holat bo'lishiga qaramasdan sizda mana shu vaziyatdan keyin kuchuklarga kuchuklardan qo'rqish yuzaga keladi hattoki mana shu kimnidir kuchuk tishlagan vaziyatni kuzatgan taqdiringiz ham ya'ni sizni tishlamagan ammo yaqiningizdagi insonni tishlagan holatni kuzatgan vaziyatda ham sizda kinofobiya yuzaga kelishi mumkin agar sizda aynan mana shu sabablar natijasida fobiya yuzaga keldi deylik xo'sh bunda qanday qilib tashxis qo'yamiz tashxis qo'yishni asosan shifokorlar tomonidan ya'ni tibbiyot xodimlari tomonidan sizga tashxis qo'yiladi bu vaziyatda asosan bemordan anamnez yig'iladi fobiyaga xos bo'lgan to'g'ri savollar beriladi va obyektiv tekshiruv o'tkaziladi obyektiv tekshiruv o'tkaziladi undan tashqari anamnez yig'ish jarayonida bemorlarda turli xil dorilar qabuli bo'lgan yoki bo'lmaganligi ham Uh, so'rab o'tiladi chunki ayrim bir dori vositalari mavjud ular uh, nojo'ya ta'siri sifatida fobiyaga sabab bo'lishi mumkin demak anamnez yig'ildi savol javoblar o'tkazildi obyektiv tekshiruvdan o'tildi va natijada bemorga fobiya ma'lum bir obyekt yoki predmetga nisbatan fobiya tashxisi qo'yildi endi uni davolashimiz kerak xo'sh qanday davolash choralari o'tkaziladi davolash choralarini o'tkazishda har bir usul bemor uchun moslanilishi kerak bo'ladi bemor uchun moslanadi chunki turli xil bemorlarda fobiyani darajasi turlicha bo'lishi mumkin ularni temperamenti turli xil bo'lishi mumkin shuning uchun har bir bemor uchun alohida mos usul tanlanadi va eng keng tarqalgan psixoterapiya usuli bu kognitiv xulq atvor terapiyasi hisoblanadi kognitiv xulq atvor terapiyasi kognitiv xulq atvor terapiyasini qo'llagan holatda ikkita bosqichdan iborat terapiya o'tkaziladi bu birinchi bosqichda aynan qo'rquv aniqlaniladi qo'rquv aniqlaniladi ya'ni bemor qaysi xato fikri yoki qanday hodisa tufayli bemorda ushbu qo'rquv paydo bo'lganligi aniqlaniladi va bu real holat emasligi to'g'ri fikr emasligi bemorga tushuntiriladi va hayotdagi haqiqiy xavf omili bilan bemorning o'y xayolidagi asossiz xavf omillari bir biri bilan solishtirib ularga bu narsa tushuntiriladi va ikkinchisi bu bemorni qo'rquvi bilan yuzlashtiriladi qo'rquv bilan yuzlashtiriladi aytaylik bunda aynan mana shu kuchuk misolida oladigan bo'lsak bemorga ikkinchi bosqichda kuchuklarni olib kelib yaqiniga olib kelib uni xavfsiz ekanligi u tishlab olmasligi ya'ni qachondir kuchuk tishlab olishi o'ta kam o'ta kamyob hodisa ekanligi unga to'g'ri tushuntiriladi va aynan mana shu psixoterapiya usulini qo'llagan holatda bemorni fobiyaga nisbatan bemorning fobiyasi bartaraf etiladi aynan mana shu uh, kognitiv xulq atvor terapiyasi anchagina samarali usul hisoblanadi ayrim bir bemorlarda uh, bu usulni qo'llash uh, ayrim bir bemorlarda tez ayrim bir bemorlarda sekin uh, ta'sir qilishiga qaramasdan aynan psixoterapiya usulining aynan mana shu turi fobiyada juda ham samarali usul hisoblanadi